Turasizmi? Olib keldingizmi? Ha, olib keldim. Muncha qolib ketdingiz. Endi пробка, hamma yoq bilasiz-ku. Nima forma bu? Ya nima forma bu? Nima forma bu? Barselona. Qoch, Barsa kelyapti. Ya va qo'rqmayman Barsadan. Qo'rqmaysiz, Barsaga o'tasiz, значит. Akajonim, mana Uz Digital TVdan mani uyimga, televizorimga HS98 nima bu, aka? X98, 2000 ta kanal без абонентской платы. 2000 ta kanal. Да. Siz nima yaxshi ko'rasiz sportlarni? Futbol. Futbol hammasi bor. Setanta petanta. Setanta, Petanta, Match TV ko'rmaydigan kanallar hammasi: Barsa, Real, El Clasico только там. Hamma futbollar o'sha ana yerda. Ko'rsatmaydigan kubok o'yinlarini ham beradi ha bunda. Повтор lar, like up o'yinlari ham bor. Like up TV. Jang. H98. Rahmat, akajon, endi buni televizorga qo'yamiz uyga. Xudo xohlasa qo'yib beramiz. Чётко qilib qo'yib berasiz. Televizorimni ham, hamma narsalarni ham установка si, hammasini o'zlari qilib beryaptilar. Mana bitta formani orqasini ko'rsating. Qaranglar. Uz Digital TV 24/7. Nima, 24/7 xizmat qilasiz? 24 7. Telefon qiling, bir kun 3 to'rtlarda ko'rasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Uchib kelamiz. Barsa formasi. Realni formasi baribir chiroyli, ha? Nima deysizlar?